Kanalda mehmonsiz aka. Kanalingizda mehmonman. Narxlarni kanalingizda kim qo'yayotgan bo'lsa, shulardan arzon qilib qo'yib berishga harakat qilaman. Yarmini bo'lib ham sotilaveradi. Nechi puldan? Bozordan qimmat bo'lsa, u bir tiyinda. Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva обзор kanalining qadrli va shadiy obunachilari. Sardorjon yangi obunachilardan bo'lsin akalarimiz uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovonga yangi obunachimiz Abdumalik akamizni qo'y fermalardamiz akalar. Xudo xolasa yangi obunachimizdan arzonlardan qo'yni sifatli joydan ko'rsatib boramiz. Videomizga albatta bitta-bitta like bosib, kanalda mehmonlar bo'lsa obuna bo'lib turishni esdan chiqarmaymiz. Akalar, bugun hafta kuniga 5 may 2025 yil, hafta kuni akalar, dushanba. Videoni albatta oxirigacha ko'ring. Biz boshladik. Assalomu alaykum. Abdumalik aka. Keldingizmi uka? Rahmat aka. Kanalda mehmonsiz aka. Kanalingizda mehmonman. Narxlarni kanalingizda kim qo'yayotgan bo'lsa, shulardan arzon qilib qo'yib berishga harakat qilaman. Qo'yib berishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Akalar, arzon shundan olamiz. Bugunga 3 partiya. Bugunga 3 partiya. Buni soni nechta bayda? 10 dona bitta obunachingizni qo'ying. 10 ta bitta obunachimizga bir pachka. Ko'ringlar akalar, mana bularda. Ismi bosh harf T'dan boshlangan akalar uchun Zakeski. Zakeski. Mana obunachilar. Futbolni kamanda ham bor, hozir chiqadi. Futbolni kamanda ham bor. Ha. Buni yoshi necha dedik? Bular 7 oylik atrofida bo'lsa kerak. Sardor. 7 oylik atrofida, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hisor qo'zlar, ha? Hisori qo'zlar. Mana akalar, hisorlardan. Dumbalarni ham ko'ring, birorta osilgan netgani Mana yo'q. dumbasi ham osilgan etgani yo'q. Ha. Bo'ylari necha chiqadi deysiz? Bo'ylarini 75 deyapman aka, uka. 75? Ga olishaveradi, 70 plyusga olishaveradi. 70 plyusga? 70 plyusga olishaveradi. Akalar, 75 xotirjam, lekin 70 plyusga olaverasiz. Ko'ringlar qo'ydi sifatini. Xudo xolasa, zotga qo'y qilaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Olasidan bor. Bitta kashdan, toza kashdan. Bitta toza kashtan akalar, aralash emas, Bir dona tozasidan. sarig'idan bor. Bir dona sarig'idan, xudo xolasa, hammasidan bor akalar. Yebishlari bir hafta. Yebichlariga xudo xolasa bir hafta o'zi qo'ydi, o'zi ham aytib turibdi. Sardor. Qo'yni o'zi aytib turibdi akalar, ko'ringlar. Mana. Qo'y o'ta yirigi, lekin qurbonlikka ham xudo xolasa boqib tursa akalar bo'ladi. Lekin buni zot qilsalar ancha chiroyli qo'y bo'ladi akalar, sifatli, xudo xolasa, sifati bor. Hammasi zo'r. Dadil qo'chqorlar, danagidan. Buni narxi nima deymiz aka, narxini? Obunachilarga. Shunaqa qo'yiladi. Ya endi siz qo'yayotgan qo'yini qo'lni bering. Kanalimizda mehmonmiz. Bir joyga gapiringchi. Bir joyga bo'lsa Hammasini. 29 dan yetkazib Ya 29 dan emas aka. Yo, narx million demadim. Yo, narxiga gap yo'q aka. Bir qiyishlik degan joyi borda aka, obunachilar qiyishing deyishyapti. Bo'pti, 50 ming o'tib beraman. 50 mingdan emas aka, 100 mingdan o'ting. Bo'ldi mana. Telefon qilsa yana o'tasiz. 28 dan hammani oldimizda desa yana xayriga o'tib beraman. Shunday. Barakasi bersa aka, telefon qilsang yana o'tib beradigan joyi bor, xudo xohlasa. 2 million 800 ming so'mdan доставка si ham ishlaydi, xudo xohlasa ketaveradi akalar, ko'ringlar. Donaga nechi pul aka mana? Donaga 100 ming qo'shib berib 100 ming. 100 ming. Lekin o'sha gap оптом ga hammasini o'tib berasiz. O'tib beraman. Barakasi bersa akalar, xudo xohlasa, telefon qilsang оптом ga yana chiroyli o'tib beriladi. Sirg'alari ham bor ekan bo'yin tagida. Mana. Buni lekin akalar uvol qilmasdan bir uzoqroq boqib, yemin berib tursin, xudo xohlasa, o'ta dadil qo'ylar bo'ladi akalar, ko'ringlar. Olani qarang. Olani ko'ring, olani. Mana. Shularga 100 ming so'm plyus bo'ladi, tanlab olaverasiz akalar. 100 ming so'm plyus. Tanlamasdan bir kishi oladigan qo'y, bitta bunday. Ya endi bir kishi oladi, bir sharoitiga qarabda endi. Sharoitga qarab. Mana. Sharoitga qarab akalar olsalar, xudo xohlasa ketaveradi, mana. Bu ish qog'oziga tavsiya qilaveramiz. Mana ko'ringlar, sifati zo'r. Bundan pul arzoni ham bor, xudo xohlasa. Bundan pul arzonlari bor. Bular bilan bitta partiya, просто yoshi kichkinaroqlar. Yosh kichikroq. Ha. Farqida bir oylik, 15 20 kunlik farqi bor. Shular yetaveradi. Mehrni bersang bo'ldi akalar. Videoni oxirigacha ko'rib turasiz. Mana buni ko'ringlar. U osil chaqiryapti. Mana ko'ringlar, mana buni sirg'alari bilan, xudo xohlasa. Kallalari ham o'ta chiroyli. Sardarbek, ikkinchi partiyamizga xudo xolasa futbolni komanda mana. Futbolni komandalarida. Komanda Nechta? Soni 18 ta. 18 ta 11lardan akalar. 11lardan. Ko'ringlar, mana. Xudo xohlasa. Junior o'ynaydigan komanda bor-ku. Ha, o'ynaydi. mana. Shunda. Futbolda ishqibozlar bir komment yozib qo'yasizlar. Soni 18 ta. Soni 18 ta. Yoshlari? Yoshlari bular 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylikka olish. 6 oylikka olishaveradi. Mana akalar, ko'ringlar, qo'yni o'ta yirigi. Narxi ham shunga yarasha bir arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Arzon bo'ladi. Bizda qo'y katta, narxi arzon. Xudo xolasa anaqa bo'ladi. Otangizga rahmat. Sovlig'i bor. Ha, bitta sovlig'i ham bor. Sovlig'i mana. Mana akalar, O'ta chiroyli. ko'ringlar. Uncha muncha qizdan chiroylisi. Uncha muncha qizdan chiroylisi, xudo xohlasa. Mana. Kashtanlari ham lekin o'ta chiroyli ekan. Bu ham Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha бесплатно, uzoqroq joylar bo'ladigan bo'lsa, unisi ham kelishaveradi akalar. Ichidan bir ikkita o'rtoq bitta olamasi ham sotilaveradi obunachida behijolat. Bitta yarmini bo'lib ham sotilaveradi. Tortinmay telefon qilishaveradi. Bo'ladi-da. Mana akalar, oxiri go'sht bo'ladi baribir. Ning maqtovganning foydasi yo'q. Vitamin korlar bo'lganmi yo bo'lmaganmi? Birinchi emlash bo'lgan, ikkinchisini qildirib olishadi. Birinchi emlash bo'lgan, ikkinchisini qildirib olishsa yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa akalar. Mana. Vitamin ko'rib qildirib olasizlar, lekin sifatini ko'rib turibsiz obunachilar, sifati ham zo'r. Mana xudo xohlasa, bo'ynimda ushlasak ham, Mana keling. qonunimni Uni ichiga tortgan yaltirashini yo'q. ko'ringlar, xudo xohlasa. Birinchi o'rinda qo'zini sifatida. Kel, unaqa haligi bir jaydari bo'lib, xunuk tursa u bo'lmaydi. Mana sifatli qo'zilar, xudo xohlasa olasizlar, kelar, boqaverasizlar. Qo'y o'ta dahshatlar, xudo xohlasa. Mana. Endi maqtashmasa kelar. Lekin maqtashga arzigulik qo'zilar. Qo'yni maqtamaysan. Siz qo'y bilan emas, bir narxi bilan maqtaning. Maqtanamiz, xudo xohlasa. Nechi puldan? Bozordan qimmat bo'lsa u bir tiyin-da. 2 million 600, 2 million 700. Yo, siz bo'ladigan gap 2,5 deyapsiz. million so'mdan bir joyga 2,5 dan qanchadan o'tib berasiz mana? Mana 50 mingdan o'tib beraman. 50 mingdan emas, dadil gapiring aka. 100 mingdan o'tib 2 million 400 mingdan. 2 million 400 mingdan bir joyga oldim desa yetkazib beraman. Mana 2,5 Ya million endi? so'm, 2,5 million so'mdan tanlab olishaveradi. 2,5 tanlab oladi. 2,5 dan tanlab. Optimga olib o'tib berasizmi telefon qilsa? Telefon qilsa optimaga sunnatga o'tib beraman yana. Otangiz yanada. Lekin akalar, o'zlaring ham bir tan olinglar. Narx juda ham arzon chiqdi. 2 million 400 ming so'mdan mana akalar ancha-muncha arzon bo'ldi, ancha-muncha narxdan akalar. Nechta 10 ta sovliq qo'shib chiqarganim yo'q. Bir dona sovlig'i bor. Nech pul o'sha bitta sovunni olaman? Bitta sovlig'ini mana Ha. 2 million 300 mingga olishaveradi. Agar injiqroq akalarimiz bo'lsa, 17 ta qo'chqorni o'zini olsa ham o'sha puldan O'sha sanaveradimi? puldan sanishaveradi. Otangizga rahmat. Mana akalar, qo'chqorni o'zini olaman degan ham o'sha narxdan ketaveradi, xudo xohlasa. Mana arzonchidan chiqaring, arzonchidan chiqaring dedilaring akalar. Narx ko'rib maza qilaverasizlar. U like bosmay odam hozir videoning davomida yana like bosib qo'ydi. Video oxirigacha ko'rishsin. Shu tarix bo'lib ketdi 2 million 2 million 100 Ha. ming. Aynan qo'chqorlarim bor. 2 million 2 million 100 mingdan ham bor. Bor. Obunachilar ko'ramizmi ularni ham? Ketdik unda. Kelar mana o'sha hamma kutgan oxirgi partiyamizga ikkita, to'rtta, oltita. Bitta obunachiga. Bitta obunachingizga Sardor. Kambag'alni bo'y qilaman, cho'ntak to'ldiraman deganlar. Ayniqasidan. Mana akalar O'zidan ko'ringlar. ko'payib, nasl quvolaman deganlarga xudo xohlasa. O'zidan tavsiya ko'payib, qilaman. nasl Ikki qilib- dona sovliq, Mana to'rt akalar. dona qo'chqori bor. Ikkita sovliq, to'rtta qo'chqor. Ha, yo'q, lekin narx qo'chqori borni ko'tarib olmayman. O'sha Narx sovliq, sovliqni sovliq narxida. ko'tarib Mana obunachilar sovliq narxida qo'chqorlar. Xudo xohlasa, hammasini sifati zo'r, 4 oylik dedik-a. 4 oylik aka. 4 oylik, 4 oylik atrofida akalar, mana ko'ringlar. Sifatini o'zlaring ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Ko'zlar ko'ringlar. Yemishlari u mana o'tlarni hozir qo'yib bersa o'piraveradi o'tlar. Yemini berib, O'tlayda o'taymi? Mana ko'ringlar, yemini berib boqib tursang akalar, xudo xohlasa, juda zo'r ketadi. O'zlaring ko'rib turibsizlar yeb ichishini. Nechi pul narxi? Narxda gap bir joyga. Erkak kishilar o'zi bilan erkakda. Boshida videoda aytdim-a, 2 Hop. million 100 mingdan bor deb. Mana 2 million Oy. 100 ming so'mdan telefon qilsa sunnatiga yana o'tib beraman. Yana o'tasiz. Yana o'tib beraman. Barakasini bersin, ey akalar. 2 million 100 ming so'mdan akalar bo'lishi deb o'ylamanglar. Yana o'tib beriladi. Ey. Sunnatiga o'tib beriladi. Sunnatiga xudo xohlasa o'tib ham beradigan joyi bor. Ko'ringlar qo'zlarni sifati zo'r. Olib boqaman akalarimiz uchun tavsiya qilaveramiz. Endi yashirmayman, bir dona kichigi bor. Bor kichigi. U ham qo'chqor. Maqtamay aytish kerak, akalar, o'sha kichikroq bor. Bitta kichikrog'i bor. Ikkita sovlig'ini 2 milliondan berasizmi? Telefon qilishyapsin Sardarbek. Bir o'zlari bilan ish bitadi. Ikkita davlat kelishyapti, ikkita musulmon kelisholmay qolmaymiz. Barakasini bersin akalar. Mana. Obunachilar bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa ekranga nomerni qo'yib qo'yamiz. Narxlar arzon bo'lgan bo'lsa bir kommentariy yozib otang deb qo'yasizlar akalar.